Стоп. 1, 2, 3, ketdi. Butun grammatikani o'rganish shart emas. Yettita qoida bilan ruschada erkin so'zlashing. Keling, rostini aytaylik. Siz rus tilida qiyin, murakkab gaplarni gapirib, aqlli ko'rinishni xohlaysizmi? Yokida sizga shunchaki savollarga javob berish, aytilayotgan gapni tushunish, do'konda, ko'chada, o'qishda, hayotda o'zingizni tushuntira bilish kerakmi? Agar ikkinchisi bo'lsa, siz to'g'ri joydasiz. Chunki men sizga hozir rus tili o'rganish haqidagi tasavvuringizni butunlay o'zgartiradigan gap aytaman. Yaqinroq joylashib oling. Haqiqat shundaki, ko'pchilikka butun grammatika kerak emas. Umuman kerak emas. What? Yillar davomida darslik ustida o'tirib, rus tilidan nafratlanishda umuman keragi yo'q. Atigi yettita qoida bilan siz gapirilayotgan gapni tushuna olasiz va o'zingizni gapingizni yetkazib bera olasiz. Atigi yettita, 70 ta emas. Mana shu yettita qoidani sizga hozir tushuntirib beraman. Birinchisi, so'zlar tartibi. Yaxshi xabar. Rus tilida so'zlar tartibi erkin, lekin og'zaki nutq uchun oddiy sxema yetarli. Кто, ya'ni kim, что делал, nima qildi, что, где, когда. Nima, qayerda, qachon. Keling, buni misolda ko'rib chiqamiz. Misol uchun, "Я работаю здесь." Man bu yerda ishlayman. Bu so'zda "я" kim savolga javob beryapti. "Работаю" nima qilyapti savoliga javob bo'lyapti. "Здесь" bu "где", ya'ni qayerda savoliga javob beryapti. Mukammal bo'lmasa ham, shu tartibda gapiradigan bo'lsangiz, sizni bemalol tushunishadi. Hattoki ruslar ham shunaqa gaplashishadi. Hozirgi zamon eng muhimi. Agar siz faqat bittagina zamon bilishingiz kerak bo'lsa, bu albatta hozirgi zamon bo'lishi kerak. Nima uchun? Chunki hozirgi zamonda biz o'zimiz haqida aytib bera olamiz, muammolarimiz haqida aytib bera olamiz, savol bera olamiz, savolga javob bera olamiz. O'zi umuman kundalik nutqimizni 80 foizi hozirgi zamondan iborat. Hattoki o'zbek tilida ham shunaqa-ku. Mana oddiy misollar. Я работаю, я учусь, я тебя не понимаю. Bu har kuni ishlatadigan gaplarimiz va bularni hammasi hozirgi zamonda. Hozirgi zamonni yaxshilab o'rganib olsangiz, siz bemalol gaplasha olasiz. Uchinchisi, bu o'tmish zamoni, ya'ni o'tmishda bo'lib o'tgan voqealarni aytib berish. To'g'ri, bu hozirgi zamonchalik oson bo'lmasligi mumkin, lekin o'rganib olsangiz, nutqingiz bundan-da chiroyli bo'ladi. O'tmish zamonni eng oson formulasini hozir siz bilan ko'rib chiqamiz. Глагол ga l harfini qo'shib qo'yish. Ya'ni fe'lga l harfini qo'shib qo'yamiz. Misol uchun, "работа" so'zi. "Работа" ga l qo'shsak, "работал" bo'ladi. Ya'ni ishlagan bo'ladi. Lekin biz hamma so'zga ham shunchaki l qo'shimchasini qo'shib qo'ya olmaymiz. Chunki rus tilida род lar bor. Lekin bu haqida biroz keyin gaplashamiz. Shunchaki yodda tuting, siz noto'g'ri gapirsangiz ham, sizni baribir tushunishadi. Siz xatolardan aslo qo'rqmang. Lekin agar siz "Men rus tilida biroz bo'lsa ham murakkab gapirishni xohlayman, professionaldek ko'rinishni xohlayman" desangiz, siz "буду" ni o'rganishingiz kerak. "Буду", ya'ni kelasi zamon. "Буду" so'zi kelajakni anglatib turadi. Misol uchun, "Я буду работать." Man ishlayman. Ya'ni u hozir ishlamayapti. "Буду", man qachondir qilaman deyapti. Menimcha, endi hammamizni eng yomon ko'rgan mavzu haqida gaplashish vaqti keldi. Bu esa род существительное. Shu yerini yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Chunki bu juda ham kerakli mavzu. Род lar so'zlarni bir-biriga moslashishi uchun kerak. Род mavzusida YouTube'da alohida video olganmiz. Uni описание da siz uchun qoldirib qo'ydik. Oltinchisi, bu падеж lar. Sizga bir sirni aytaman. Bizga oltita падеж kerak emas. Atigi uchtasini bilsak yetarli. Birinchisi, именительный падеж. Кто что, ya'ni kim nima savoliga javob beradi. Ikkinchisi, винительный падеж. Кого что, kimni nimani savoliga javob beradi. Uchinchisi, предложный падеж. Где, о чем, qayerda, nima haqida savollariga javob beradi. Agar siz kim ekanligingizni, nima xohlayotganingizni, qayerda ekanligingizni ayta olsangiz, siz allaqachon rus tilida gaplasha olasiz. Yettinchisi esa jonli nutq uchun gaplar. Agar siz rus tilida tabiiy eshitilishni istasangiz, mana shu kichik gaplarni yodlab oling. Ну, bilmadim. Вот, shunday. Типа, shunaqaroq. Ну я же говорил, man aytgandim-u. Вот так, shunaqa. Да ладно, yo'q-e. Bu kichik so'zlar gapni ma'nosini o'zgartirmaydi, lekin chiroyli qilib beradi. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, layk bosing, kommentariy yozing va do'stlaringizga ulashing. Va shuni yodda tuting, rus tili bu imtihon emas, Bu vosita. Prepuz onlayn rus tili platformasi esa atigi 3 oyda sizni разговорный ga olib chiqadi. Batafsil ma'lumot olish uchun описание da maxsus link qoldirdik.